Ma'lumki, bizning yurtimizda bugungi kunda faxriy sportchilar, faxriy ustozlar e'zozda va hurmatda. Ana shunday insonlardan biri biz Farg'ona viloyatida faoliyatini yuritgan Shavkat Musafirovni ham e'tirof etib o'tishimiz kerak. Aynan navbatdagi lavhamizda Farg'ona viloyati viloyatda faoliyat olib borayotgan muxbirimiz Begzod Jo'raboyev aynan Farg'ona viloyatidagi sport tadbirlari va ana shunday insonlar e'tirofi haqida so'z yuritadi. Marhamat. Bugun Farg'ona viloyatida jismoniy tarbiya va sportni ommaviyligini oshirish, aholi orasida sog'lom turmush tarzini ta'minlash, sportsevarlar safini kengaytirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Muntazam ravishda ommaviy tarzdagi yugurish va velomarafonlarning tashkil etilayotgani farg'onaliklarni sportga bo'lgan qiziqishini uyg'otayotgan bo'lsa, markazlardan tortib chekka hududlargacha yangi sport seksiyalarining faoliyati yo'lga qo'yilayotgani qishloq yoshlari orasidan ham mahoratlilarni chiqarish imkonini bermoqda. Iqtidorli sportchi Hurmatilla Tojaliyevni avvallari respublika bellashuvlari va bir qator nufuzli musobaqalarda munosib ishtirok etib, faxrli o'rinlarga sazovor bo'lgan chempion sifatida tanishgan bo'lsa, hozirda shogirdlari orasidan nufuzli bellashuvlar g'olibi va sovrindorlarni kamolga yetkazayotgan tajribali murabbiy sifatida e'tirof etishadi. Ayni paytda Quvvat tumanidagi Yosh Temurbeklar maktabida faoliyat ko'rsatayotgan qahramonimiz tuman yoshlariga olimpiada oilasiga mansub bo'lgan tekvando va TF bo'yicha saboq berib kelmoqda. To'garagimizda 100 nafardan oshiq sportchilar shug'ullanyapti. Hozirda sportchilarimiz viloyat, respublika, tuman birinchiliklarida sovrinlarni egallab kelishyapti. Bu sportdan bizning maqsadimiz qishloq chekka hududlarda sportni ommaviyligini oshirish hamda bolalarni sog'lom tarbiyalash. Ikki mahal mashg'ulotlar olib borilyapti. Mashg'ulotlar davomida bolalarni ruhiy, jismoniy tayyorgarliklarini oshirib boryapmiz. Dayanga chiqayotgan sportchi uchun jismoniy holat, ruhiy holat juda ham kerak sportchilarga. Hurmatilla Tojaliyev har gal dars mashg'ulotlarini noan'anaviy tarzda olib borishga odatlangan. Yangi uslublar orqali sportchilarning mahoratini oshirishga harakat qiladi. U hamma vaqt sportchi nafaqat jismoniy, balki ruhiy jihatdan raqibidan ustun bo'lsagina, o'z oldiga qo'ygan maqsadiga erishishi mumkinligini shogirdlarga o'rgatib, sportchilarni har tomonlama kuchli qilib tarbiyalashga intiladi. Bu esa bugun Yosh Temurbeklar maktabi tarbiyalanuvchilari orasidan ham chempionlarni chiqarishda alohida ahamiyat kasb etmoqda. Taekvando VTF turi bo'yicha shug'ullanib kelyapman. Mani ustozim Hurmatilla domla. Hurmatilla domlaning yordami bilan hozir respublika chempionatlarida yaxshi o'rinlarni oldim. Xudo xohlasa, Ulug'bek Rashidovga o'xshab olimpiada chempioni bo'lmoqchiman. Ayni kunlarda Farg'ona viloyatida ham sporting boks turi yoshlar orasida ommalashib borayotgan yo'nalishlarning biriga aylandi. Respublika terma jamoasiga kuchli sportchilarni tarbiyalab berishda yetakchilik qilib kelayotgan Farg'ona olimpiya zaxiralari kollejida ham bugun ustoz-shogird an'anasi yaxshi yo'lga qo'yilgan. Tajribali murabbiylarning yosh trenerlarga ko'rsatayotgan yo'l-yo'riqlari yangi iqtidorli bokschilarni kashf etishga munosib xizmat qilmoqda. Bu yil 80 yoshni qarshi olgan Shavkatjon Musafirov ham yoshlarga yo'lboshchi bo'lib kelayotgan ana shunday kasb fidoyilaridan biri. U 63 yillik mehnat faoliyati davomida ko'plab nomdor sportchilarni tarbiyalashga munosib hissa qo'shdi. Ayniqsa Farg'ona olimpiya zaxiralari kollejining boks bo'limidan yetishib chiqqan chempionlarning aksariyati Shavkat aka Musafirov uslubchilik qilgan jarayonga to'g'ri keladi. Yillar davomida bosib o'tgan yo'llari, mehnat faoliyatidagi samarali ishlari albatta biz yoshlarga ibrat maktabi bo'lib xizmat qildi. Bu Shavkat Musafirov haqida gapiradigan bo'lsak, bu nihoyasiga yetmaydigan bir kitob desak to'g'ri bo'ladi. Yoshlarimiz albatta mana shu yosh ulug'lardan, tajribali ustozlardan dars olib, ulardan yo'llaridan yurib, albatta mehnat faoliyatida shundan foydalansa, men o'ylaymanki, mana shu O'zbekistonimizning kelajagi uchun nihoyatda katta xizmat qiladi. Shavkat Musafirovda mana shu boks yo'nalishida olib borayotgan faoliyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak, albatta jahon Osiyo chempionlarini yetishtirib chiqarishda bu kishining salmoqli hissalari borligi ko'zga tashlanadi. 80 yoshini mana shu qarshi olayotgan ustozimizni hozirgi kundagi faoliyatida ham albatta bu to'xtalish bo'lgani yo'q. Yoshlarimizga o'zini uslubiy ko'rsatmalarini berib, o'zini tajribalarini bularga ko'rsatib
Jahon Osiyo chempionlarini yetishtirishga xizmat qilyapti. Mehnat insonni ulug'laydi. Sport olamiga yosh navqiron bo'lib kirib kelgan Shavkat aka bugun sport faxrisiga aylandi. Yillar davomida qilgan halol mehnati yosh avlodni sog'lom, vatanparvar inson bo'lib kamolga yetkazishga qo'shgan ulkan hissasi bugun uni xalq orasida obro'li, e'tiborli insonga aylantirdi. Respublika Turizm va sport vazirligi, O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi sport faxrilari kengashi, Farg'ona viloyati hokimligi, Turizm va sport bosh boshqarmasi hamda Farg'ona Olimpiya zaharlari kolleji hamkorligida tashkil etilgan ustozga ehtirom tadbirida boks murabbiylari, sport faxrilari va keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Tadbir davomida so'zga chiqqanlar yurtimizda keksa avlod vakillariga ko'rsatilayotgan katta e'tibor, shuningdek Shavkat akaning bosib o'tgan umr yo'llari chin ma'noda yoshlarga ibrat namunasi ekanligini faxr bilan tilga olishdi. Kelgusida ham Shavkat aka o'zining salmoqli mehnati bilan farg'onalik bokschilar orasidan hali ko'plab chempionlarni chiqarishga munosib hissasini qo'shishini ta'kidlashdi. Faxriy ustozga O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi sport faxrilar kengashining O'zbekiston sport faxrisi ko'krak nishoni hamda O'zbekiston Respublikasi Turizm va sport vazirligi huzuridagi jismoniy tarbiya va sport bo'yicha mutaxassislarni malakasini oshirish instituti, Farg'ona Olimpiya zaharlari kolleji va bir qator sport mutasaddilarining tashakkurnomalari va esdalik sovg'alari topshirildi. Ustozga ko'rsatilgan bunday ehtirom esa Shavkat akaning ko'nglini tog'day ko'tarib, uning g'ayratiga g'ayrat, shijoatiga shijoat qo'shdi. Shu 63 yil sport ichida bo'ldik. Nafaqat bitta boks bo'yicha, boshqa sport turlari ham. Ayniqsa meni yodimda qolgan narsa bu qishloq sportida raisi bo'lib 18 yil ishladim. Shu davomida respublika bo'yicha 17 marotaba Farg'ona birinchi o'rinda bo'lib, hech kimga birinchilikni bermay kelganmiz. Boshqa viloyatlar kelganda ikkinchi o'rinda talashardi xolos. Birinchi o'rin Farg'onaliklar deb. Bunda men faxrlanaman. Ajoyib shogirdlar chiqdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan murabbiylar, sport ustalari, xalqaro toifadagi sport ustalari chiqdi. Mana shu bugun juda hayratda qoldim. Men o'ylaganim yo'q edi shunaqa chiroyli so'zlarda aytishadi deb. Bu nafaqat meni, boshqa mana shu faxriy sportchilarni ham juda qo'llab-quvvatlayapti. Shu kuni Farg'ona viloyatining bir guruh sport faxriylariga ham O'zbekiston sport faxriysi ko'krak nishonlari tantanali ravishda taqdim etildi. Bu esa yurtimizda har bir inson doimo e'zoz va e'tiborda ekanligini yana bir karra amalda ko'rsatib berdi. Ayni kunlarda yurtimizda millionlar o'yini futbolni rivojlantirish, unga o'g'il-qizlarni kichik yoshlardanoq jalb qilish masalasiga katta e'tibor qaratilmoqda. Hozirda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi va uning hududiy bo'linmalari tomonidan markazlardan tortib chekka hududlargacha qizlar futbol to'garaklarining tashkil etilayotgani ayollar orasida ham futbolni yanada ommalashtirishga xizmat qilmoqda. Qolaversa, ana shunday to'garaklarda tarbiyalanayotgan sportchilar o'rtasida sport musobaqalarining o'tkazilayotgani yosh charm to'p ustalarining imkoniyatlarni oshirishda alohida ahamiyat kasb etmoqda. Bu yil mamlakatimizda birinchi bor tashkil etilgan 14 yoshgacha qizlar o'rtasidagi respublika chempionati ham ana shunday maqsadlarga xizmat qildi. Farg'ona futbol markazi stadionlari mezbonlik qilgan uchrashuvlarda respublikamizning turli viloyatlaridan kelgan iqtidorli jamoalar ishtirok etishdi. 5 kun davomida Farg'ona viloyati futbol assotsiatsiyasiga qarashli futbol markazida 14 yoshgacha bo'lgan qizlar o'rtasida sportning futbol turi bo'yicha musobaqalar tashkillandi. Bu respublika bosqichi ikkinchi bosqichi hisoblanib, final bosqichi Buxoro viloyatida bo'lib o'tadi. Bu jamoada ikkita guruhga bo'lingan bo'lib, A va B guruhiga bo'linib, 8 ta jamoadan tashkil topildi. 4 ta bizning Farg'ona viloyatimizdan jamoa bo'ldi, 2 ta Andijon viloyatidan, 1 ta Namangan viloyatidan, 1 ta esa Toshkent shahridan jamoalar ishtirok etdi. Musobaqadan maqsad seleksiya qilish va shu qizlar terma jamoasiga nomzodlarni shakllantirish. 5 kun davom etgan musobaqaning har bir kuni qiziqarli va murosasiz bahslarga boy tarzda o'tdi. Yashil maydonga faqatgina g'alaba qozonish uchun chiqayotgan futbol sevarlar har bir jarayondan oqilona foydalanishga muvaffaq bo'lishdi. Jamoalarning xuddi professional o'yinchilar singari maydonda harakatlanishlari musobaqani boshqarayotgan hakamlarda ham katta taassurotlar qoldirdi. Ayniqsa Toshkent shahri, Farg'ona, Namangan viloyatlari vakillarining bir-birlarini yaxshi tushunib, hujumkor o'yinlarni namoyish qilishlari, raqiblari qo'riqlayotgan darvozaga jozibali
gollarni kiritishlari tomoshabinlarning ham qiziqishini uyg'otdi. Yakuniy natijalarga ko'ra Farg'ona viloyatining Yozyovon tumani qizlari hamda Namangan viloyati vakillari chempionatning 2-bosqich o'yinlari g'oliblariga aylanib, musobaqaning respublika final o'yinlari yo'llanmasiga ega bo'lishdi. Yakunda g'olib va sovrindorlarni tantanali taqdirlash marosimi o'tkazildi. Unda so'z olganlar bu kabi musobaqalarning tashkil etilishi qizlar orasidan yangi futbol yulduzlarini kashf etilishida, milliy terma jamoamiz zaxirasini iqtidorli o'yinchilar bilan boyitilishida alohida ahamiyat kasb etishini ta'kidlashdi. Hamda musobaqada g'olib va sovrindorlikni qo'lga kiritgan futbolchilarga Farg'ona viloyati hokimligi, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasining diplomlari va esdalik sovg'alari topshirildi. Shuningdek, chempionat davomida alohida namuna ko'rsatgan qizlarga ham maxsus nominatsiyalar bo'yicha mukofotlar taqdim etildi. Bir so'z bilan aytganda, sportni ommaviyligini oshirish maqsadida olib borilayotgan samarali harakatlar ertaga aholi orasida jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish bilan birga yurtimizda jamoaviy sport turlarini kuchaytirishga, chempionlar safini orttirishga xizmat qiladi. Behzod Jo'raboyev, Sherzod Yusupov, Sport vaqti dasturi uchun maxsus tayyorlandi. Qadrli do'stlar, biz Behzod Jo'raboyev tayyorlagan lavhani birgalikda tomosha qildik. Farg'onada hududlarda sport tadbirlari nomli lavha. Mana shu hududda ham albatta sport musobaqalari jadallik bilan davom etyapti va bu borada mutaxassislar ham alohida ish olib bormoqda.